Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali sizlarga dunyoga mashhur Instagram qirolichasi desak ham bo'ladi. Selena Gomez haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Selena Maria Tefey Gomez 1992 yil 22-iyulda tavallud topgan. AQShning Texas shtati Grand Prairie'da istiqomat qiladi. Kasbi aktrisa, rejissor, prodyuser va xonanda. Sarguzasht, komediya va oilaviy filmlarda suratga tushgan. Bo'yi 165 sm. 100ga yaqin filmlarda suratga tushgan. Birinchi filmini 2003 yilda o'ynagan. Rejissorligidagi filmlari Demi va Selena shousi. Prodyuserligidagisi esa Sehrgarning qaytishi, Alexga qarshi kabi filmlar. Selena Gomezning shaxsiy hayoti. Selena Gomezning ota-onasi juda erta, 18 va 17 yoshida oila qurishgan. Bir yil bo'lmasdan ota-ona ajrashib ketgan va Selena onasida qolgan. Onasi ne qiyinchiliklar bilan Selenani voyaga yetkazgan. Yoshligidan turli raqs to'garaklariga bergan. Mana bu harakatlar o'z samarasini berdi va Selena dunyoga mashhur xonandaga aylandi. Selena va dunyoga mashhur xonandalardan biri Justin Bieber o'rtasida muhabbat bor degan fikrlar bor. Albatta, bu o'z tasdig'ini topdi. Lekin ko'p o'tmasdan Selena Gomez va Justin Bieber muhabbatlarini do'stlikka aylantirishga qaror qilishdi va ular do'st bo'lib qolishdi. Keyinchalik esa Selena Gomez va Justin Bieber barchadan yashirib oila qurayotganligi haqida mish-mishlar ham tarqaldi. Selena Gomez og'ir operatsiyani boshidan kechirdi. Buyrak ko'chirish bo'yicha jarrohlik amaliyotini boshidan o'tkazdi. Unga yaqin dugonasi Fransiya Raisa o'z buyragini bergan. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.